Azlar, bugün cemiyette ilimge, onun tarihige, zamanevi neticelerige kızıkış cüde kette. Her kim hayatı yakşılanışını haklasa, onun sıfatı aşışını haklasa, ilim bilen tokunuş geledi, ilim organişke mecbur buladı. Bugünkü yığılışta aytiladigan gap sözler, Muhtaram Prezidentimiz tomonidan ilm-fan borasida olib borilayotgan, ta'lim borasida olib borilayotgan siyosat men o'ylayman, shu bugunni o'zida yo'q, jamoalarga yetkaziladi. Bu ham shu ilm bilan bog'liq. Asosiy ishimiz maktabdan, professional ta'limdan farqimiz ham ta'lim bilan tadqiqotning birga olib borilishi. Tadqiqot asosidagi ta'limning borligi. Ilmni biz yoshlarga qiziq soha deb tushuntirishimiz kerak. Doimiy shug'ullanadigan soha deb tushunishimiz kerak. Ko'p tortishuv bo'ladi. Yoshi ulug'lar 70-80 u yoshdan yuqoridagilar mudir bo'lishi, ta'limda ishlashi to'g'rimi yo'qmi degan. Men bitta javob beraman. Agarki shu yoshgacha ilm bilan shug'ullangan odam bo'lsa, u juda kerak bizga. Lekin 60 yoshdan keyin, 50 yoshdan keyin faqat guruhbozlik, kelgan rahbarni ishlatmaslik, uni faoliyatiga to'sqinlik qilish bilan shug'ullansa, u ilm yo'q yerda. Eng muhimi ilmiy faoliyat bilan shug'ullanish uchun O'zbekiston Respublikasi prezidenti tomonidan, hukumat tomonidan hamma hujjatlar bizga imzolab, hammasi tayyor qilib berilgan. So'nggi yillarda ilmiy darajali pedagoglar ulushi respublika bo'yicha muntazam o'sib kelmoqda. Oliy ta'lim tizimida 2016-yilda ilmiy darajalilar soni, e'tibor bering, 7766 nafar tashkil etgan bo'lsa, hozir bugungi kunga kelib 12686 nafarga yetdi. Ya'ni 38% ga ko'paydi. Bu 4920 nafar. Ya'ni ibora bilan aytadigan bo'lsak, 5 yilda 5000 olim qo'shilyapti tizimga. Lekin ilmiy salohiyatimiz atigi 2% ga ko'tarilyapti bu qamrovni ko'paygani hisobiga. Fan doktorlari 1415 nafardan 2657 nafarga. Ya'ni 47% ga fan doktorlar ko'payapti. Fan nomzodlari 6357 nafardan 10029 nafarga. Ilmiy salohiyat 2016-yilda 31.9% ni tashkil qilgan bo'lsa, talabalar kontingenti qariyb 3 barobar oshishiga qaramasdan, hozirgi kunda 39.3% ga ko'tarilgan. Himoyalar 2020-yilga nisbatan 2021-yilda fan doktorlari 21% va fan nomzodlari 44% oshgan. 2016-yilga nisbatan esa 2021-yilda dissertatsiyalar himoyalari 10 barobardan ko'pga oshgan. E'tibor qarating, 2016-yilga nisbatan 2021-yil yakuni dissertatsiya himoyalari 10 barobar oshgan. Hozir meni bu so'zlarim butun qariyb 33000 nafarlik professor o'qituvchilarga yetishi uchun, yosh tadqiqotchilarga yetish uchun, ijtimoiy tarmoqlarga, ommaviy axborot vositalariga chiqadigan bo'lsa, darrov tanqidchilar paydo bo'ladi. Son bor sifat yo'q degan. Kechirasiz, bu yerda ilm qilganlar o'tiribdi. Ilmni yo'lidan yurgan. Buni qanday azobligini yaxshi biladi. Men bu fikrga hadeganda ham qo'shilavermayman.